Assalomu alaykum. Elektromobil Changan CS55 modeli sotiladi. Narxi 28.500 dollar aytilyapti. 2020 yil ishlab chiqarilgan, probegi 0. Yangi elektromobil xarakteristikasi 360 gradus o'zini o'zi kamera oladigan kamerasi bor, ya'ni hop bitta zaryadka bilan 605 kilometr yurib beradi. Razgonga 9 soniyada chiqadi, ya'ni 100 ga 0 dan 9 soniyada 100 ga chiqadi. Hop, bu elektromobil narxi 28.500 dollar. Rastamoshkani hisoblamagan holda aytilgan narxi, ya'ni rastamoshka alohida 6.000 dollar rasxod bo'ladi, ya'ni ish 34.5 dollarga tushadi obshi. Agar o'zingiz borib olib keladigan bo'lsangiz ham 30 dan tepaga olib kelsangiz bo'ladi. Murojaat uchun telefon raqami 71lik kod bilan 203 31 13.